Ro'yxatga olish platformasida savolnomani xato yoki kamchiliklar bilan to'ldirgan fuqarolar uchun avtomatik ravishda ogohlantirish tizimi joriy etildi. Ayrim hollarda savolnomani bir shaxs nomidan to'ldirib, u bilan bir xonadonda yashovchi boshqa a'zolar kiritilmayapti. Eslatib o'tamiz, qarindoshchilik darajasidan qat'iy nazar bir xonadonda birga yashaydigan shaxslar birga ro'yxatdan o'tishlari shart. Shuningdek, mavjud yer maydonlari, yetishtirilayotgan mahsulotlar, qoramol va parrandalar sonini to'liq kiritmaslik holatlari ham aniqlanmoqda. Bunday kamchiliklar axborot tizimlari orqali, sun'iy intellekt orqali tekshirilib, savolnomani qayta to'ldirish uchun yuboriladi. Onlayn ro'yxatdan o'tib sertifikat olgan fuqarolarni platformaga yana bir marotaba kirib, sertifikat oynasidagi ogohlantirishlarni diqqat bilan tekshirib ko'rishlarini so'raymiz. Sababi platformada sertifikat yozuvi yonida agar siz ma'lumotlarni to'liq kiritgan bo'lsangiz, unda mana yashil belgisi bilan yozuv sertifikat tasdiqlandi degan yozuv chiqmoqda. Agar siz ma'lumotlarni to'liq va to'g'ri kiritmagan holatingizda qaysi yo'nalishdagi ma'lumotlarni xato bilan kiritgan bo'lsangiz, unda mana sizga qizil yozuvdagi ma'lumotlar to'liq emas yozuv belgisi chiqib, qaysi yo'nalishlar, masalan, kadastr ma'lumotlari to'liq emas yoki xonadondagi oila a'zolari to'liq emas yozuvi ogohlantirish belgilari chiqib qolmoqda. Agar xatolik mavjud bo'lsa, savolnomani qayta to'ldirishingizni tavsiya etamiz. Aks holda 4-28 fevral kunlari mahalla vakillari tomonidan qayta ro'yxatdan o'tkazishlari amalga oshiriladi. Qonunchilikka muvofiq har bir fuqaro o'z ma'lumotlarini to'g'ri va to'liq kiritishlari shart. Ro'yxatga olishdan ko'zlangan maqsad aholi va qishloq xo'jaligining haqiqiy holati bo'yicha ishonchli ma'lumot to'plashdir. Ayni shu ma'lumotlar asosida ta'lim, sog'liqni saqlash, ijtimoiy himoya va infratuzilma sohalarida to'g'ri qarorlar qabul qilinadi. Shu bois barcha vatandoshlarimizni onlayn ro'yxatdan o'tishda savollarga mas'uliyat bilan to'liq va to'g'ri javob berishga chaqiramiz.